Ketdi, bo'ldi. Hayotmi? Endi keyin ko'rishasizlar. Suv berib yo'l bosib beraylik endi. Mana yerga kel endi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin ve akıbetül muttaqin. Ve salatu ve selam ala seyyidina ve nebine Muhammedin alik ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm. Hürmetli yerimizin başları, mahalledaşlar, mahallemizin aksakalları, mahallemizin fidayı, cömert yiğitleri. Ey elimizin, xalqimizning uzoq safarda mehnat qilib yurgan o'g'lonlari, bugun sizlarni Qo'shaloq bayram, elimizda, xalqimizda, yurtimizda Qo'shaloq bayram, ham Navro'z ayyomi, yangilanish, yasharish kuni bilan ham mahallamizning birlashib, el birlashsa qanday yutuqlar bo'lishini mana hozir o'zimiz hayotda ko'rsatib turib, elimizning, xalqimizning farzandlari mana bugun yutuqlaringiz bilan, yangi bayramlaringiz Navro'z bilan tabriklaymiz, qutlaymiz. Boshlaringiz ko'kka yetsin. Bunga bosh otmagan yigitlar sonini aytib yotmayman. Shu jamoatchi faollardan mana Odilboy boshchiligida mana Haytali, Tarabxon, Umbarxon, Husan raislar bari mana shu elim deb yonib, kuyib, gapirib, og'zi qotib gapirib uxlab qolgan Amirboy bor. Bu yerda soliqchimiz. Mana bu yerda fidoyi insonlar ko'p buning. Yomon harakat. Ha, hammalaringizga bitta duo qilamiz. Boshlangizlar bayramni. Hammalaringiz yo Rab, yurtda tinchlik bo'lsin. Osoyishlar qilib bergin yo Rabbim. Keksalarimizga iymoni komillik ato qilgin. Yoshlarimizga umr bergin, tavfiq bergin. Ma'rifat bilan qalbimizni baraylagin yo Rabbim. Dasturxonlarimizga fayz barakat so'raymiz. Xonadonlarimizga sog'lik, salomatlik, dehqonchilik, chorvachiliklarning o'zining rivojini bergin. Yurtimizning kattadan kichik rahbarlarining tanjonlari sog' bo'lishini, jumladan xalq atasi muhtaram prezidentimizning ham tanjonlari sog' bo'lishini, umrlarini uzoq bo'lishini o'zing hifz himoyasini olgin yo Rabbim. Iloho zoti poking, g'afur rahimli sifating, Habibing Muhammad Mustafa sahoba ajmainlar hurmati, u kishining barcha ummatlarining ilohiy dargohingdan abadul abadga quvilgan va ma'lum bo'lgan shaytonni rajimini fitnasidan omon saqlagin. Hamma shu Open budgetga hissa qo'shganlarning Alloh birini million million qaytarishini Allohning o'zi ham biladi, ahli ilm ham biladi. Hammalaringiz boshlaringiz qo'ydan chiqmasin, yurtda tinchlik bo'lsin. Va sallallohu taala xayri xalqihi Muhammadin olihi va ashabihi ajmain. Rahmatga hamroh. Allohu akbar.